Ya 13'ten şıtırdatıp beraber 15 so'm deb o'tirma. 13,5 milliondan savdolashib 27 million so'm baho aytdikmi? Ha. Ikkisini bir joyda oladigan odam bo'lsa, yana az-maz qaytib beraman. Qo'l xayri bo'ladi uni. Bir de şıtırdatıp qaytalı o'z üstünde ikkisini bir oladi ona. 27 million so'm yomon aytmadim, Hurmatbek. 13. Kelsalar yana kelishasizmi? Обязательно. Yana kelishiladi xudo xohlasa. Yilinden boşluk mu akın? Yok. Yine süt kelish o'rtoqlar. Bu akın. Çanıtıp taşıydı bu sütünü. 4 yilinden işledim onu, Hurmatbek, inan. Bunu xaltalarına akın inan. Dörtsinin süt gelişine gap yok inan. Bağlarına inan. Ha. Ha sen bunu bunda aytamiz 22 milyon keladi üstünde qaytib berasiz. Necha so'm qaytasiz o'zingiz bilasiz. Ana savdosini üstünde aytasiz. Gelsinler üstünde gelişemiz. Malni zo'r o'rtoqlar. Xudo xohlasa kasallik tegmagan, 100% sog'lom. Gelib, ko'rib, yeb ichar, kasal sog'on hamma narsasini pisandli olasizlar. Eng asosiysi mol gibrid variant, mesni emas, bolasi ham yana zotdor narsaga qo'yilgan olsangiz sig'irni zo'rini olasizlar xudo xohlasa. Ya Korkadon gelirler melekesini aşırmak için acayip mı yine makina. Falan, falan. Yine bunu. Yuvashlikini, yeyish ichishini, sog'lomligini, molni o'zi sog'lomligi o'zi jussasına qarasangiz aytadi molni. Tamam, 23 qimmat 2 million qaytsangiz ham. Men uchun 500 ni qayting. 102 milyon so'm xalq uchun qaytdim. Men uchun ham 500 ni qayting. Tamam. Ana undan keyin kelishib berasiz. 22,5dan. Bo'ldi, sizning gap so'zingiz sinmasin. Siz uchun 500 ni qaytdim. Aha. Hem dostavka, hem qo'l xayri обязательно bor. Xudo xohlasa omon sog' doğsa 25 milliondan kami bo'lmaydi. Lekin bir narsani aytib o'ting. Bunga inonma, gelishini inonma. Tufalan, tufalan. Çeşmeli ismi, Ha. Üç aytadilar Çeşmeli'de. Tufalan. 4 yilini soskasini ishlashi, sog'lomligi, yeb ichari. Yine. Gel böyle. Ha. Ajoyib vəz oladi. Mal 15 litr sütü var. İkinci doğuş. Al indi öcəkləri bana. Əmiz baladlardan əldində yem sem samıydılar. İnan bunu yelin nə kadar inan. Bunu nişəb sağsa bir canı həzət bu yelin. Məsələn yelini katdım əziz. İnan. İnan. Tufalan. Paxta deyin. Sığırını yuvar koyupmuz. Məsələn dəpək süzək mal baladan olsa bu işdən etmedi yanına mı yataşdırmaydı? Ha. Yeb içərini qısmasala bu oldu mu alın mı? Urganch City'da zo'r lokatsiyada ishonchli qurilish kompaniyadan joy xarid qilishni xohlaysizmi? Sizlarda zo'r imkoniyat bor. Biza bugun Balk Building qurilish kompaniyasini sizlarga taklif etib o'tib ketamiz. Bu yerdagi joylarni Urganch City'dagi hamma joylar bilan qurilish sistemasi bo'yicha bemalol raqobatlashib biladi. Siz o'zingizni joyingizni bemalol ishongan holda Balk Building qurilish kompaniyasidan xarid qilishingiz mumkin. Yana bir qulayliklaridan birisi sizda oldindan bir so'm pul to'lamasdan kadastrni qo'llaringizga olgandan keyin bemalol joylaringizda to'lov usullarini amalga oshirishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Sizlar videorolikni boshladik. Assalomu alaykum Azamat, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Farmon ishlar bilan. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Shukr xudo. Xalqimizga nechik mollar bor bugun xudo xolasa? Xalqimizga Hurmatbek xudo xolasa bir-birinden yosh. Birinchi, ikkinchi doğuş mollar. Aha. İki danası var, üçüncü doğuş. Başqası hammasi birinchi, ikkinchi doğuş. Yosh, yaxshi vaziyatni xudo xolasa siz tufayli xalqimizga yana təqdim etamiz indi. Xudo xolasa. Ava, xudo Bular nasib nima etsin. endi bo'g'oz variantmi? İnan vəzir akıran. Mana bola desa bolasi yo'q bularning yanında. Yelim bor. 25 kina doğduğum vəzir bu yelirlərin akıran yine. Ha. Yine yaş vəzir. Yam yelin yuvergan janob. Bir malla pulunu iki mal inan xudo nasib etsin. Necha endi birinchi doğushmi bular? İkisinden birinci doğuş yaş boşaqda bu kadar çık gitken yaşkına vəzir ilə. 20-25 gün etrafında doğup çıxadı nasib etse. Tufalam, tufalam. İkisinden birinci balası. Nomerlə ötəlim onu. Ertən Aha. günü məsələn, ya xudo xalasa bir video çıxaradan olsa, musafirdən telefon etərlər. Aha. İkisini bir alaman dedim olsam, gelişilən halda gelişib verilədi. Bahasını ham arzon etib berasiz bularni. Xudo xalasa nasib etse, görüb aytamiz ku. İlacı olsa şu doktorunu mı? Online savdo bo'lsam, Xorazm qaysi tochkasi oladigan bo'lsam, bесплатный. Ha. Dostavkamiz bor. Tenglashtirib berasiz buni, xudo xohlasa? Bularni, Hurmatbek, ikkisini 30 million so'm. Ikkisini bir sotasizmi yo отдельно oladilar? Отдельно Xohlasalar berasizmi? 15 million so'mdan. Xohlasalar ikkisini bir joyda olsinlar. 30 million so'mga bir ana balani pulini ikki ana bala oladilar. Xudo nasib etsin. Ikkisi ham birinchi dovush. Yoshliklarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak bularni bir xalq bir ko'rib Dish buzdimi bular? Shuni ko'rsatib o'tchakman. Keling, shuni ko'rsatib beraylik. Xalq ham endi ko'p odam kelib bilmaydiganlar bo'ladi-ku. Shular uchun bir ko'rsatib o'taylik, bo'lmasa o'zi buni ko'rgandan ko'zi tushgan odam ham biladimi? Dish buzmabdi-ku bular, ha? O'jak hali. Bular hali Qara. Bu qayerga keladigan vaqti endi bo'ladi, lekin bular tug'adigan enalik sharafini muyassar olib chiqdi. Nima uchun desangiz? Inan, bunga qarang. Dish buzmagan hali Ikkisi ham. o'rtoqlar. Hali bularni aytaman-ku, endi bu qayerga kelishi kerak. Bular bo'shloqda o'zi fermada bu qadar chiqib ketgan bular. Yana bunga qarang, местный vaja emas. İçimin içinde российский порода o'kisan bor, simentalan bor. Qaysidan chiqqan bo'lsa olgan odam baxtida. Mana qarang, buni azamat aka, Labbay. Rost arzon beradigan bo'lsak, ikkisine 25 litr sanasinlar. Ikkisine deysizmi? Ikkisine. Ha, yo'q. Ha, yo'q demang, sen bu kolunuzu açıp bering, bo'ldi, Men berding, jon olding. ustine. Hech qachon qo'lim osilib berinma. Kim Bering bo'lsa esa 25 million savdolashib o'tirmaydilar, Buni yilidan biterine. qarasangiz, bir xo'jalikni gul etadigan 15 xudo nasib etdi. Yilidan qarang buni. Bunga qarang ana. Bering Yilidan xalq arzon qarang etib 25 million shtir sanaydilar Yo'q. ustunda. Bularni qaytmaydi, netmaydigan gapim yo'q. Bu ikkisini bir joyda oladigan bo'lsalar, har qaysidan 1 million so'm, 1 million so'm qaytaman, 28 million so'mga beraman. 14 million 28 so'm. emas, 26 TL ana 1 million qo'shdim men ham. Bering xalqqa hazatsin. Yo'q, Hurmatbek. Mollar Ikkisini bir joyda oladi ular 26 million. Bir o'kitcham, unajam sog'aman tug'adigan bo'lsa, xalq olib shundan обязательно xayr topib biladi nasib etsa. Ikkisini bir joyda oladi ular bering 26 million. Ana biteri doğru доставка etib beraverasiz 14 milliondan. 28 million so'm, 27,5 million so'm bering ana. Ha, sen Yana 27 dan shundan kelishib buni berasiz. 27,5 million so'mga beraman, ha. Yine masalan, buni ichida доставка ham etib beraman. Qo'l xayri Endi u desa. доставка qo'l xayri hammasida bo'ladi. Siz 500 ni qayting, 27 dan kelishib berasiz. Ana ustida 27 savdosini million so'm. otaveradilar. Bo'ldi. Ikkisini alacaklara kelishib 27 dan arzondan berasiz. Haddini olacaklara 13,5 13,5 million. Million so'mdan. Bo'ldi, gap. Ya 13 dan shitirlatib beraveradi, 500 so'm deb o'tirmang. 13,5 milliondan savdolashib 27 million so'm baho aytdikmi? Ha. Ikkisini bir joyda oladigan odam bo'lsa, yana ham oz-moz qaytib beraman. Qo'l xayri bo'ladi uni. Birda shitirlatib qaytadi o'zi ustida ikkisini bir oladi ona. 27 million so'm yomon aytmadim, Hurmatbek. 13,5 Kelsalar yana million. kelishasizmi? Обязательно. Yana kelishiladi xudo xohlasa. Ikkisini bir joyda olsangiz 27 dan ham tushib qaytib beriladi. Birinchi, ikkinchi nomerli mollarimiz birinchi dog'ish 20-25 kun dog'ada ekan xudo Ikkisi xohlasa. ham yetilib o'tirgan emas, lekin buni biza buni maqsad buni sotish uchun ayttirganim yo'q. Buning uchun desam firmadan olingan vajda bular. Ichini xudoyim bir yaxshiroq shunday vajdan chiqqan bo'lsa bormi? O'zi doğulib tushgan lekin o'zi plancha so'm pul oladi bularni. Sog' omon doğulib tushsa. Lekin 25 kun atrofida doğulib chiqadilar mollar. Muhokama yelin o'zi qo'zg'ab ketgan bular. Yupini lekin aytib o'ting. Yuplarni qarang, top toza xo'shroylikini. O'zim boyladim bo'sh vaja. Lekin yeb icharini sog'lomligini avvalambor xudo rahmat aytadilar. Qonini qarang o'zingiz. Iymoni qonini qarang endi siz. Bularni yuvoshliklarni ham ko'rsatib bering. Yuvoshmi o'zi bular? Bularni aytdim-ku, o'zi bo'sh renadi. Yupa akkalib yuplarni boylab endi xudo xohlasa sipalab birga aytyapmiz buni. O'zi yuvosh bular. Shuning uchun unajin degan vajda salina qidiq bo'ladi. Bunga qarang ina. Inan mana yuvoshligi. Mana arkasidan kelib siz endi buni keling mana yelinlarni ham ko'ring. O'rtoqlar yelinlari. Yelin yuvarib boshlagan xudo xohlasa uzoqi 20-25 kun ham dog'adi. Ina. Nasib etsa. Mana nomerlab o'tadigan bo'lsak, bu birinchi nomerli. Bu molimiz ikkinchi nomerli bo'ladi. Birinchi ikkinchisini bir joyda oladigan bo'lsalar ham shu baho bo'lib bo'ladigan bo'lsalar ham. Lekin ikkisi ham xudo xohlasa rahmat aytadigan vajh bo'lib chiqadi. Ina. Mana o'rtoqlar yuvoshliklari. Ina, buni ko'rdingizmi? Tuparan. Yelinlar ham bunga qarang. Ina. Birinchi dog'ish olsam miq etmaydi jonivor. Yelinlarga qarang. Ina. Ko'rdingizmi? Demak, qizil birinchi nomerli, ola ikkinchi nomerli. Ikkinchi Xudo nomerli. xohlasa. Baholarini ana aytdik. 27 million bo'ldi. Ikkisi 27 bir joyda million bo'lsa, so'm. undan ham qaytib kelishib beriladi xudo xohlasa. Доставка miz bor. Obunachilar, 3-nomerli molimiz xudo xohlasa ona bola variantlarda российский gibrid xudo xohlasa. Bolasi ham gibrid, onasi ham gibrid, ha? Avang. Bu xudo xohlasa Üçüncü balasını abi. 3-bolasi. Ina Endi ochilishgan vaqti. Ina işi vəzə xudo xohlasa bu 35-40 milyon so'mlik bo'ladigan чистый российский moldan chiqqan vajina. Fermadan Ha. Ko'p man buni ham. Tufadan, tufadan. Inan o'jakina qarang. Inan buni yuvoshligi. Inan buni yuvoshliklari inan, inan. Yoqami? Inan. Inan yuvoshliklari. Necha sut olib o'tirsiz bundan? Molni 10 litr suti bor. 10 litr. 8-ini pisantli beraman buni. Kamida. Havon. Lekin buni ham 8-10 litrdan vazni yeb icharini bersangiz, bu sut ishlab biladi. O yerga olib borib bug'doy kapakni, shalluntani dangadon bo'lsa, mol o'zini gavdasini ham ko'tarib bilmaydi-da. Shuni diqqatli xalqqa aytib o'tganimning sababi meni yomon tushunmasinlar. Haqiqatdan masalan yaxshi vaziyatda bo'lsa, sutni обязательно ishlab biladi. Bunga qarang, o'zingiz bir xaltaga qarang. Sut beradi ondan. Xalta, ava, yuverajagini. Yuvoshlikini avvalambor xudo qo'rqadigan gelilla shu vaziyatni tavsiya etsa bo'ladi inan. Bunga qarang, eydi o'zi. Molni emizib oladilar. Inan. Mana. Emizib oladilardan oldinda yem sem solmaydilar. Inan buni yelinine qarang, inan, inan. Buni nishab solsa bir joni hazatadi bu yelin. Masalan, yelini qattiq emas. Inan. Inan. Tufadan. Paxta deyin. Sığırını yuvarib qo'yibmiz. Masalan, dapak suzak mol bo'ladigan bo'lsa, bu ishni aytmaydi, yonini ham yontastirmaydi. Yeb icharini qismasalar bo'ldi ma'lummi? Kimni nasibasi bo'ladigan bo'lsam, yeb icharini qismasalar 10 litrini men hozir uyimda olib o'tirgan bo'lsam, masalan, joy almashidi, yeb ichadigan vazn almashidi. Shuni hisobini men 8 aytib o'tiribman mana. 8 litr. Lekin molni ochilishgan vaqti. Necha so'mdan kelishtirib berasiz? Buni Xudo xohlasa? bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 25 million so'm buni. 25 million aytilishi. Üçüncü balası Xudo xohlasa bu tez kunlarda buqaga keladi bu. Tez kunlarda buqaga keladi. O'zimga yaqin joydan oladigan odam bo'lsa, 5 yil so'rab to'kizim bor. Xohlagandan qo'yib beraman. Xudo xohlasa. Yana бесплатный shuni ichida pul sul mashinada kelmaga qiynalmasalar bo'ldi. Buni bahosini arzon etib beraylik, skitkani portlating. Bo'ldi. O'zlari uyida qo'yaveradi buni. Bahoni arzon etib bering. Yo, endi Xalqimiz masalan, izzati bo'lsin. To'g'ri, endi bu bir oy bo'ldi, endi Xudo xohlasa yana bu endi mollar tez yilda bola beradi 10-15 kina buqaga keladi-da. Endi ko'p odam o'kiz topolmay qoladi. Lekin yana yaxshi vajdan chiqqanmiz, simentalar qo'ysangiz ne yetibdi bu vajdan? Xudo xohlasa. Narx navosini ishlatamiz. 25 million qimmat-ku. 25 million so'm deganim bilan bitta don emas. Necha so'm qaytasiz bundan? 1 million so'm qaytaymi? Yo'q, ay 1 million, 2 million kamlik etadi bu Azamat aka. Kelishtirib skitka etib bering buni. So'zingiz sinib o'tirmasin, 1 million 500 ming so'm meyda chuda etib o'tiraman, to'g'ri 2 million so'm qaytib beraman. 2 million ham kam. Yo'q, qarang, men ham sizga 20 dan 21 milliona bering, ana bitarina bering. 20 desam endi 10 litr suti bor ekan buni. Sizga men 21 million etib bering. Muhakam qo'lim yopishib qoldi yana. 23 million so'm, 2 million so'm qaytdim. Ya 2 million Molni qaytgan nisbatan qasaki emas. Ha, shundan kelishtirib Molni endi- beravering. Molni o'jakina qarang, o'zina qarang. Arzonroq mol olacak bu burganlara bering, qaytmang. Qaytdim Qayting yana 22 million so'm qaytdimmi? Yana 500 ming so'm qaytaman. 21 shitr etib Yo'q, bersinlar yo'q, buni yo'q. bitarina. Ana Qo'l xayri boshqa narsa. Anan yana o'zingiz 500 bilasiz. ming so'm qaytdim, 22,5 million so'm pul anangda stop ketib beraman, bitta don pul. Asa men ham 500 ni qo'shdim, bering endi 21,5 bo'ldi. Men yo'q. Aytdim-ku men sizga bitta don vajini. Ha, sen buni bunday aytamiz, 22 million keladi, ustida qaytib berasiz. Necha so'm qaytasiz o'zingiz bilasiz. Ana savdosini ustida aytasiz. Kelsinlar ustida kelishamiz. Molni 22 million zo'r so'm anan- o'rtoqlar. Xudo xohlasa kasallik tegmagan, 100% sog'lom, gelib ko'rib, yeb ichar, kasal sog'in hamma narsasini pisandli olasizlar. Eng asosiysi mol gibrid variant, mesni emas, bolasi ham yana zotdor narsaga qo'yilgan olsangiz sig'irni zo'rini olasizlar xudo xohlasa. 22 million bo'ldi. Undan ham gelib ko'rib, sig'irni sog'ib, ustida yana savdolashib olaverasizlar. Hamma narsasini hafta davomida pisandli xudo xohlasa. Iloji boricha gelib ustida ko'rsalar rahmat aytadilar. Molni jussasi ham 22 million so'm, masalan 8 litr degan sutni o'ynab beradi. Yana xasaki vaj emas, чистый российский gibrid vaj. Molni o'zi ko'rsatib turgan vaj-ku bu. Xudo xohlasa. 22 million so'm yana dostavkamiz ham boshini ichida. 3 nomerli molimiz. Yeb icharlari. So'z isboti Yelinma bilan qaranglar. sog'lomlik vaj o'zi ko'rsatib turgan vaj-ku bor. Ana, muhakana. Ketdi ana o'zi. Ey, o'ynaqladi. Ixlos sig'irimiz gibrid variant, chashmali narsa, xudo xohlasa olgan odam baraka. Obunachilar 4 nomerli molimiz xudo xohlasa ona bola variantlardan Krasniy stepa gibrid o'xshaydi. Bu ham kalak sig'ir. Bu vajimizdan fermadan chiqqan vaj. Ha, Shu qizil cho'llarning avlodi. tufalam, tufalam. Yerina Krasniy qaranglar. stepa. Sut ham zo'r o'xshaydi buni. Molni 10 litr suti bor. Aha. 10 litr suti bor. 8-ini alaversinlər. Qalanı öcək əli yemi yemiydi. Öcəkinə qoysunlar. 8-i bir Ha. xocalıqını gül etədi. Yemi yaxşı olsa ondan ziyad alıb bilərlər. Neçənci balası dediniz hələ İkinci bunun? balasına. İkinci doğuş nərsə. İkinci Bala, balasına. ha. Bunu yuvaşlıqını, yeyiş içişini, sağlamlığına bax, yelinə qədər özünüz boyla görün, işi özdə. Süt bosa boladı bu yelin. Bolmasa nədən boladı bu? Falan. Bunu yuvaşlıqına inan. Bismillah. Bunu Şunda 10 litr sütü var 8-inə pisəntli. 8-inə pisəntli avan. Lekin bir nəsəni aytıb öteyim. Buna inanma, gəlsin inanma. Falan. Çeşməli ismi, Ha. işi özü aytdılar Çeşməlidə. Falan. 4 dilini sos kəsini işləşi, sağlamlığı, yeb içəri. İnan. Gəl bax. İkinci Hə? doğuş yaş. İkinci doğuşu. Bax, halansa gələcək Hem bana bir nəsə aytayım bunu. İşi Kızıl Çöl'de baytır bağı. Aha. Kras isteyip. Bunun Ha. neçənci nomerli oldu bu? 4. Dördüncü nomerli malını aladın kim buluşundan xətti nəzər. Aha. Bunu video simentala koyup koyma. Simentala. İşi malını alacak adam bana telefon etsin, Telegramda videosunu taşasın. Koyğanımı görüp keyinmem bilen keyin soda etsinler. Hə, simentala Simentala qoyulğan. koyulan. Xuda xalasa bir koyğandan çık gitedi mal dedi. Egesi mənə mənə geldi, mən ona söz ispatı bilen video koyamam, keyin Aha. xalqa göz təqdim etəməm. Bir Ha. koyğandan çık gitedi. Bir ikinci, üçüncü emas, bir koyğandan çık gitedi dedi. Neçə somdan gəlişdirib bərəsi bunu Xuda xalasa? Baxasına gələn olsaq, bunun baxası 28 milyon som. 28 aytılışı. 28 milyon som aytılışı gelişəmiz. Lekin malının 10 litr sütü var. 8-ini aytdırmam bu malını. 25-ə Onda bir bərəmiz mal- mi Xuda xalasa? Hə? 25-ə? Yox. Ay, yox deyərmən, boldu, bərəmən, Hörmətli mal Xuda nəsib xalqı ki, etsə- bərdim dən. Xuda nəsib etsə indi bu veç 3 mal isafına. Bir koyğandan çık gitedi mi veç? İndi içindəkini satıb bu muydu, bərin Yox, 25-ə? məsələn, alacaq adama məsələn, ertən öküz tapaman, qaçan bu kadar yerə də qıynalıb oturmaydı. Şunun hesabına aytırma. Malının sifətini kiçkinə qızla, məsələn, Xuda nəsib etsə, işi malını alğandan keyin bax o. Al boldu, iyi düzü. Bu işi malını alıb, öcəkin əmiz baladılardan inan, neçə mənə get sütünü inan. Mənə qədər. Kolun dəyərinə mətdə. Kol boşluğuna gelip üstünde sağlık görsünlər. Məsələn, görəcək olsa inan. Falan. Sağlık görüb alsınlar. Yuvaşlıqına, yeyib içərini, yanına adam şərt eməz. Bir 80 yaşar ənəmən bolsa işini kürsünü koyup həzət bıçağadı. Baxasını qaytalayın da Baxası 28 milyon som. milyon bolsa. 1 milyon som qaytama 27 milyon som bolsa verəmə. Yox, ay 1 milyon demən 25 etib bərin bunu. Yox. 3 milyon qaytalı şu mala. Siz aytqan gəpinizin ana 3 milyon? Hava? Ya bizlərə vermədilər, bizə nə üçün? Bərədlər 3 25 milyona bərin şunu. Zərər nə 1 milyon bolsa. som qaytama 27 milyon som bolsa verəmə. 20 dosa bolmaydı 25 etib bərin şunu. Mallı Ha, gevdəsinə. bir malını başqasını bərməyin, şu malını bərin. O arxalarda qaytasın. Mal lekin axı Xuda nəsib etsə 3 variantlı vəc oladı bu nəsib etsə. Əsə 26 milyondan qayıtıb bərəsin bana. Ana, Yox. 27 emas 26 milyon 500 yenə min som üstündə. qaytama 26 Ya milyon 500, 27 400 də batırma. 26 milyon som da Gəsələ gəlişib bərəsin baxın yenə. Əlbəttə. Boldu 26 Yox. milyon gəsələ gəlişəz. 26 milyona çıxdı. 26 milyon. 26 Ha, milyon 500 som min soma gəl qaratdırma. doğru da saf gətib verəmə kol xayrət verəmə anan. Vallahi tamam. Şunda 10 litr sütü var 8-inə pisəntli. 8-inə pisəntli. Yemi İkinci yaxşı olansa doğuş. 10-unu oynat daşıdı. Xuda xalasa. İkinci doğuş yağış nərsə gələcək ki, alğan adam bərəkət tapadı Xuda xalasa. Zabunaçılar 6-cı nomerli malımız Xuda xalasa boğaz variantlardan. Neçə doğuş bu? 3-cü balasına. Üçüncü balası. Yəni ikini Üçüncü doğan, balasına, üçüncüsü içində Xuda kanındakisi xalasa. üçüncü balasına. Bu malım Xuda xalasa 22-sində 9 ay doladı. 22-sində. Bugün çəsi 16-sı mı? Aha. 16-sı olsa 22-sində 9 ay doladı. Bu yanından ham ana həftə alamı, 10 gün alamı onu Xuda bilədi. Ha. 22-sində 9 ay doladı. Gəp nə? Yaşlıqları necə sipalaçılarını göstərib bərin. Ənə sığır 3-cü doğuşda bula indi səyliyinə əldinə çək. Yaman çıxmaydı ki, bu malını əvvələn Xuda doğana kinən pisəntinə verib bilən bu bulan. Üçün nəsə siz bu açılğan və yəni 10-acına emas ku. Aha. Doğub üçüncüsünə Xuda nəsib etsə yenə 15-20 günə doğub çıxadı bu Xuda xalasa. Yenə bunun arkasında yelinlərini göstərin, siz işi yelin indi siz yəni bakın. Bu indi doğandan keyin neçə sütünə pisəntli bərəsin bunu? Malını 10 litr sütü var buna. Aha. Mən ku özümlə gəlib aytım mən bunu. Egəsi 10 litrdən pəsinə süt vergən demədi. Ha. Dedi, ondan pəsinə verməydi dedi da. İnan, buna baxıram, xalta. Уже elin qo'zg'ab boshlagan. Bu Necha so'mdan molni shu kelishtirasiz? 8-ini pisentini beraman. Aha. 8 10-ini. 10-ini pisent. Yemini bersa 10dan kam bermaydi. Ava. Bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 25 million so'm buni. 25 aytilishi. Aytilishi kelishiladi. Necha so'm qaytamiz? Shu gap hamma moldan 1 million so'm minus etib qo'yavering. Ya 1 million minus etmang, 2 million, 3 million minus eting. Kelishib qaytib. Ko'p aytasiz, ko'p aytasiz. Xalqa nechalli arzon bersang shunchalik yaxshi, kelishtirib bering buni. To'g'ri-ku, xalqqa nechalli arzon bersang shunchalik yaxshi. Bu gapingizga 100% qo'shilaman, lekin bizlar ham buni olib kelamiz-ku. Xalq o'ynab borgan vaqtda bizlar 30 million baho aytadilar shu vaja. Lekin xalq bizlarga pisentini bermaydi. Biza xalqqa pisent etib beramiz. Gördüyünüz molni inan bo'g'oz Oy gün yaqinlashib Yip üstünde tuttu yine. Yipin üstünde ya. Məsələn, yelini çişirib sağmay qoyulğan vəcəməz. Ya bo'lmasa inan oy gün yaqinlashib, yuverib qo'yib salsalar jon azatadi. Necha so'm qaytasiz buni? 1 million kam azamat ha. Kelishtirib qaytib bering so'm buni. Qaytaman. Bu 500 ni gaplamang, 500 ni kelsalar ham qaytib berasiz uni. 3 million qaytali? Yo'q. 22 million. Gapingiz bo'linmasin, tep-tekiz 2 million so'm qaytib beraman ana. Azamat ha, 23 qimmat 2 million qaytsangiz ham. Men uchun 500 ni qayting. Biz 2 million so'm xalq uchun qaytdim. Men uchun ham 500 ni qayting. Ana Ana undan keyin kelishib berasiz. 22 yarimdan. bo'ldi, sizni gap so'zingiz sinmasin. Siz uchun 500 ni qaytdim. Aha. Hem dastavka, hem qo'l xayri обязательно bor. Xudo xohlasa omon sog' doğsa 25 milliondan kami bo'lmaydi. Lekin bir narsani aytib o'ting. Avvalam Xudo birinchi navbatda. Molni doğandan keyin ham hafta davomida pisentli mol. 22sida 9 oy doladi. Xudo xohlasa. Doğandan keyin ham pisentini berib bilaman. 8-10 litr süt beradi doğandan keyin, yemini bersangiz 10dan kam bermaydi Xudo xohlasa. Molni bir periştesini arkasından muhakaran, Xudoyim bir sağ aman doğay kandan akaran, yeb içerini berdi insanı can ezeterdan bu. Ha. Depin sizin inan quyoshda piyna etib qo'ymoq ham yaxshi ekan inan. Sağ ayağına etib, yuvoshgina ver. Olgan odam haz etib boqadi mana. Falan. 6 nomerli molimiz Xudo xohlasa 22,5 million bo'ldi. Undan ham qo'l xayra qaytib dostavka etib beriladi. Aziz obunachilar, navbatdagi molimiz bu 6 nomerli ekan. Bundan oldingi 5 nomerli mol ekan o'rtoqlar. Sementala gibrid variant endi bang. Bu molimiz Xudo xohlasa. Ham fermadan chiqqan ver, hurmatli. Ha. Birinchi doğushmi bu? Birinchi doğuş 8 oy, 8 oy qirg'on ver. Ha, bir oya doğadi Xudo xohlasa. Xudo nasib etsa, o 8 oy qiran, 8 oy, 9 oy anan dubl anam Xudo nasib etsa ichi lekin sementala qo'yganlar mana. Ha. Yipni ekkelib men boylab beryaptim, yipni. Falan. Molni sementaldan qochgan. Buni yuvoshligini Xudo xohlasa ina. Bismillah. Ina. Bunga qarang ina. Ya shuni acıllarını sipalab, do'g'inchi bir yetadilar buni. Ha. Yine buni ham yoshini göğüslüp öteli bana gel. Xalq işini görüp bir gel ölmeydi onlar için ha. Ina. Aha. Bunga qarang. Gördünüz 2 diş. 2 dişli beş. Sementala qoyulgan. Falan. Yaş kaçkan vəcə bular. Bular yəni ki başında çıxan 2 kaçar ba, bu ba. Firmadan bir firmadan çıxan mallar bular. Ha. Necha so'mdan kelishtirib berasiz endi? Bahasına keladigan olsak, bahası 21 milyon so'm. 21 million aytilishi. 20, ava, 21 milyon so'm aytilishi kelishiladi. Necha so'm kelishamiz? Jupindan qayting ana. 20 milyon so'm tep tekiz 1 million demang, 2 million jupindan qayting ana, qolgan savdosini ustunda aytasiz. Babi 20 daningiz bilan gelib kelishib savdolashib oladilarmi? Doğru. Qayting, Məsələn, 2 siz milyon bilan mən qayting. Sodalashganim bilan berib xalqni o'ziga kelib sodalashib oladi. 19 aytib bering ana, babi qaytib berasiz kelsalar. Bo'ldi, gap yo'q. 19 million bir oya doğadi, doğgandan keyin kamida 23-24 millionlik mol bo'ladi Xudo Xudo xohlasa. nasib etsa. Sig'ini zo'rini olasiz. Ikkinchi, uchinchi doğushda уже 10 litrdan kam sut bermaydi bu narsalar Xudo xohlasa. 300 dan bo'ldi tutdi yana jamoa. Nomerli molimiz. Aziz obunachilar, 7 nomerli molimiz. Bu Azamat aka semental desa semental o'xshamaydi, shved desa rangi ochiqroq, gibridmi ya bu semental shveda? Bu semental bilan shved gibrid havo aytganingizni sementalga qo'yganlar emas shved, tamommi? Ha. Enes shved bo'lgan otasi semental, har qasida 50-50% bor. Ha. Lekin qayta shunday bo'lgan ham gibrid bo'lgan ham yaxshi-ku. Ha. Ertang birin ham sut yo'nalish, ham go'sht yo'nalish bo'ladi. Ham bo'yi baland, ham suti Devam. ko'p bo'ladi buni. Lekin Xudo molni xohlasa. sifati birinchi doğush vajma qarang, sog'lomligini. Birinchi doğushmi hali bu? Birinchi doğush hali bu. Hali imon qarang, dishini bir ko'rsatadilar shuni xalqqa. Dish. Bunga qarang, kelib bilmaydi ular uchun imon qarang. 2 dish o'rtoqlar. Inan gördünüzmü? 2 Ha. dişli veç. Xudo xohlasa bu 6 diş bo'lincha. Suyak buzadi bu. Ha. Endi siz o'ylab ko'ring, hozir bo'yi premiumni men xalqqa aytsam, bitta o'ziniki olgan ekan dedi, chishirib aytdi dedi. Bo'yini o'zingiz xalqqa aytib o'tib ketavering. 1.40 bo'lishi kerak bu kamida. Hozir 1.40 bo'lgan mol endi 1.40 kelgan mol 6 dish bo'lguncha yana o'sadi. Ha. Yana xudo xohlasa salkam 50-60 santim o'sadi bu kamida. Xudo xohlasa. Shunda to'g'ri 2 metrlik nechik mol bo'ladi bu? Bu hali birinchi tug'ish bo'lsa, omon 98 litrdan kam bermaydi, bu xudo xohlasa. Birinchi tug'ishida 8-10 litr berib biladi. Bemalol. Yemi yaxshi bo'ladigan bo'lsa ziyod ham beradi. Axir bu zoti мясный emas axir bu. Sho'ri bor. Ha. Bu endi necha vaqt tug'adi xudo Enesini xohlasa? o'zi 25 litr, 25-30 litr sut berib o'tiradi. Shundan bo'lgan bola endi bu. Xudo xohlasa birinchisida o'xshamasam, ikkinchisi, uchinchisida o'xshab ketadi shunga. Xudo xohlasa. Bunga qarang buni yuvoshligini, bismillah, bunga qarang. Ozgina buni yelinni bo'ldi, bunga qarang. Nisha qo'ysang shunda turadi, bunga qarang, ina yelinni qarang ina. Ko'ramiz. Buni xudo xohlasa siz o'ylab ko'ring endi. Hozir bu yelin bor-ku ina. Bu пустой bu. Xudo nasib etsa shunday, bunga qarang. Bechora oyoqini ham dikkasi yemidi. Ina. Qaysandan sipalasangiz, masalan, inan buni bunga qarang. Ina, soskalarına qarang endi buni. Ina, bunga qarang, soskasini uzunligini qarang endi. Bunga qarang. 1 2 3 4 5 ham bor bunda ina. Ha. Ina soskalarning uzunligi. Xudo xohlasa shunday mol bo'lib chiqadi nasib etsa. Necha vaqt tug'adi bu? Bu xudo xohlasa 8 oy bo'lib, bir 10-15 kun o'tdi endi. Ha. Bu yandan bir 15 kun olsa, bu yan 25 kun atrofida tug'adi bu ham nasib Bir oya etsa. bormaydi. Shu oy Xudo atrofi xohlasa. qo'yaversizlar. 25 kun bir oy atrofi uzoqi. Ha. Xudo nasib etsa. Necha so'mdan kelishtirib berasiz endi buni? Buni bahosina keladigan bo'lsak, buni bahosi 28 million so'm. Aytilish bahosi 28. 28 million so'm kelishiladi. Necha so'm qaytib berasiz endi bunga xudo xohlasa? Bundan qaytadiganimmi? 1 million so'm qaytsangiz 1 million so'm qaytsangiz bo'lmaydi, 2 million qaytsangiz bo'lmaydi. 3 million qaytib bering, siz ham hozir 3 million qayting, 4 million qayting desam, Zo'ri chiqqan 1 million qaytaverasiz axir. Shundan gapni aytasiz. Ha, zo'rini arzon berish kerak, xalqqa zo'ri kerak axir. To'g'ri-ku, zo'rdan zo'ri bor, o'lmay bularni Birinchi hammasi tug'ish narsani bering xalqqa Bunga qarang, o'zi ena joylari kattayib, bunga qarang. Yelin qo'zg'ab ena joylari ham kattaydi buni o'zi, bunga qarang ena. Ena, bunga qarang. Ishatamiz, qaytamizmi 3 million? 2 million, 1 million yetmaydi bunga. Bering xalqqa. Muratbek, xalqdan o'ylang, bizdan ham o'ylang. 2 million so'm pul qaytaman. Yo'q, 2 million 2 kamdan million so'm. ketadi. 25 million shtir soninglar. Bering 25'e. Nechanchi Xudo nomerli bo'ldi bu? Bu 7-nomerli bo'ldi. Lekin buni bir yeri bor. Aha. Ichi yana sementala qo'yilgan buni. Semental ichida semental bo'lsa, qo'yilgan. xudo xohlasa olgan odamni. Bering bir safar 25 million zarar ko'rsangiz ham 25 Yetmaydi hali. 26 atib beravering. yoki 26 demang, 25 ga bering. Ko'pmiz qarang, Jalatay bo'lganda shu yerda turamadi. Bitar bahosi ustida kelishib o'tirmaysiz. Xohlagan odamga 25 ga bering. Bitadi ora. Yetti ana xudo xohlasa 25 million. Lekin sig'irni zo'rini olasizlar o'rtoqlar. Xudo xohlasa birinchi tug'ishda bo'lmasam, ikkinchi tug'ishda 10 litrdan ziyod sut beradi. Hozir Kami tug'gan, 30 millionlik mol oladi xudo hozirgi xohlasa. tug'ganda 8-10 litrni bemalol berib biladi. Xudo xohlasa. Xudo 7 nasib nomerli etsin. molimiz 25 million olgan odam baraka topadi xudo xohlasa. O'sha obunachilar 8 nomerli molimiz xudo xohlasa. Nechanchi tug'ish? Birinchi tug'ishmi ya bu? Hurmatbek bom birinchi tug'ish Estonni zo'ri. O'kizdan bo'libdi-ku, vey. O'kizning Yog'ini oyi bana kuni endi qarang, xudo xohlasa haftaga 9 oy to'ldiradi bu. Bir haftadan keyin 9 oy to'ldiradi. Bu yonida keyin 10 kun bo'lsa, xudo xohlasa shu 15 kun atrofida tug'ib chiqadi. Uzoq nasib 15 etsa. kun tug'adi. Yova. Mana bir joyi bor. O'zini qiling. Чистый Estonni beda tug'ilib bizning iqlimga moslashib chala bo'lgan vash. Yuvoshligini eldini ozgina chekib ber, ozgina. Inan buni yuvoshlik bo'ldi. Ina buni yelilarini qarang endi. Buni soskalari inan ko'rdingizmi? Tufalam, tufalam. Yelinni o'zi Muqqat meni janavor, hozir Yo'q. stoykani buzmay turishini qarang. Ina ochiq oyoqni nishab qo'yasangiz shunday deb turadi hali. Birinchi bolasida shunday. Xudo xohlasa nasib etsa o'zi yelindan qattiq kelib boshlabdi. 15 kun dedikmi? Balkim 15 kundan 15-20 kundan oldin bemalol bundan oldin tug'ib qo'yishi ehtimol ham yo'q emas. Xudo Tamam xohlasa. buni bir yoshini bu xalqqa ko'rsatib o'tadi. Ikki dishmi bu? Ko'rasiz hozir mana. Keling. Oladigan odam qiziqardi-ku. 2 dish ekan o'rtoqlar. Birinchi dog'ish Hali hali. Toza chiqyapti, mo'qran et ina. Ha, Toza chiqargan hali bu. Tufalam, tufalam. Lekin dumdoy narsa ekan. Molni eng zo'ri bo'ladigan vajdan bular. Hammasi bir-biridan zo'r. Necha so'mdan kelishtirib berasiz? Bahosini keladigan bo'lsak, bahosi buni 32 million so'm. Aytilishi. Aytilishi 32 million, lekin чистый o'z Estonni beradi bo'lib, bon firmadan olib qo'yibman. Zaman 30 million arzondan bermasak bo'lmaydi bu narsani. Shunga qarab qaytavering. 1 million qaytaman, 1,5 million qaytaman demang. Kelishtirib arzon aytib bering buni, xudo Endi xohlasa. Molni sifatini qarab ham aytavering, xalq taraf ham Ha, shuncha aytdim, bo'lmang, bu. taraf ham bo'lmang. 30 milliondan tushirmasak bo'lmaydi. Xalq tarafli bo'lamiz. Yo'q, xalq Sizdan tarafli mol ko'p. Bo'ling, bo'ldi, xalq tarafli bo'ling, lekin molni sifatini ham qarab aytavering. Ha, shuncha aytdim, 30 milliondan kamini bermasangiz bo'lmaydi buni. 32 million o'zi ha, 30 dan ham pastini. 30 dan tushamiz buni. Shu Bo'ldi qarab baho gaping aytaylik. 30 dan pastga tushib. Bitari 30 million so'm 2 million Yo'q, so'm yo'q, qaytib yo'q, beraman. 30 demang. Mo yelindan Yaxshi. Qarang yelindan. Bu 10 dan pastine sut bermaydi bu mol. Ben 28, 27 aytacak edim. 1 milyon qaytın konsolasının üstünde təvərəz. Gəlib görüb 30 dan ham 1 million so'm. Hava 29 milyon üstünde sodalashib beraverasiz. 27, 28 emas. Nechatdi berasizmi? Bo'ldi. Aldang, berdim 30 deng. Million so'm, 30 million 30, so'm. 30, 29 Azamat aka 29 dan 29 million so'm kelishib borang ana. Dost ana. Yo'q, 500 ni Bu aytmasangiz. bunga qarasangiz bu mol 10 dan pastine bermaydi. Yana чистый Eston vaz bu. Bu mol ikkinchi, uchinchisida 40-50 millionlik bo'ladi, Xudo nasib etsa. Bunga qarang xaltaga, bunga. Dan molni sifatini ham qarang. Ana 500 ming so'm qaytdim, 29,5 million so'm dastlab ketib beraman. Asa 29 yarimdan kelishasiz kelsa. Qaytib Bo'ldi, berasiz kel. undan ham. Ben qarang, telefon etsinlar kelishamiz. Inan buni 29,5 deb aytdim-ku. Aha. 29 million so'm dastlab ketib beraman. Ama boring 500 ini ham olib tashladim. Bo'ldi, tamam. 29 million xudo xolasa. Sig'irni zo'ri. Hali endi 2 dish buzgan birinchi dog'ish narsa, ikkinchi, uchinchi dog'ishda kamida 15 litrdan ziyod sut beradigan sig'ir bo'ladi xudo xolasa. Sig'irni zo'rini olasizlar. Aziz obunachilar, 8-nomerli molimiz xudo xolasa. Ona bola variantlardan sig'irni zo'ri parodasına, sifatini qaranglar bu narsa. Tufalan. Nechanchi dog'ish endi Azamat aka? Buni ikkinchi balasi. Ikkinchi bolasimi? Sut ham yaxshigina o'xshaydi buni, yelinlari katta narsa Molni bu. 10 litr sutini pisantli. Tufalan. Buni yuvoshligini bismillah, bunga qarang. Ya qo'rqadigan gelinglar malakasini oshirmoqqa shunday ajoyib bunga gina, bunga qarang. Tufalan, tufalan. Ina buni. Yuvoshligini, yeyish ichishini, sog'lomligini, molni o'zi sog'lomligi o'zi jussasini qarasangiz aytadi molni. Bunga qarang, bir joyida giya yo'q, kasal bo'lmagan, vaksinalar hammasi lecheniyalar etilgan. Endi oldindagi endi o'sil kasaldan vaksinalarni ham ettirib qo'yibman molni. Ha. Molni yeb icharini, sog'lomligini yeb icharini beradilar, sutni talab etadilar. Ozongacha 5 dan 5 dan 10 litr sutni yemini berib talab etadilar. Lekin чистый qizil Eston qizil cho'llarni shularni beda doğulub kala bo'lgan narsa. Bolasi hozir ekan, a? Balası hozir, Xudo xohlasa o'zining yaxshi mol bo'lib yetishadi u balasi ham. Necha so'mdan kelishtirib berasiz? Bahası bunu 33 milyon so'm. 33 aytilishi. 33 aytilishi, kelishiladi. Mana bering 29 a. Yo'q, yo'q, 29. Yangi molni bahosini tushiring buni. Hozirgi bunlar. Ha, ikkisi ham u Ha, bu doğup chiqqan vaj-ku bu. Kelishtirib Sistem tayyor bering bo'lgan azonati. vaj. Lekin unga qaraganda nisbatan ikkisi bir vaj bularni. Yana bu yuvoshliqlarni qarasangiz yana. Buni shu me'da chudatib o'tiribmiz. Aha. 2 million so'm bundan ham qaytaman. 31 bo'lsa kasr bo'lib qoladi. 30 aytib bering, ana ustidan Yo'q, endi kelishasiz. mollarda hozir 1 million 500 ming so'm men ziyod qo'yib aytib, masalan 2-3 million qaytib, masalan 4 million qaytdim, 5 million qaytdim desam ham bo'ladi. Lekin u nima kerak? Ko'z bo'yamachilik. 2 million so'm qaytaman, 31 million so'm ana. 30 aytib bering tekiz. 31 bitadigan yeri. 30 million so'm Sodalashib o'tirmang 31 dan kelishaman deb. Ha. 30 million bitadigan yeri. Bo'ldi, gap yo'q. 30 million so'm Xorazm qaysi tochkasi bo'ladi bo'lsa, Qoraqalpoq taraf bo'ladi bo'lsa, Buxoroga bormi? Доставка бесплатный. Lekin sig'irni zo'r o'rtoqlar, telefonda balkim kichkina ko'rinib turgan bo'lishi mumkin. Kelib mollarni yonidan ko'rib 30 millionlik mol nechik bo'ladi? Ha, 25 million ham 23 million ham mollarni ko'rsatdik. Seylab olaverasizlar xudo xolasa, sig'irni zo'ri lekin. Molni sifatini, svetine baho bersinlar. Ham et qonuni. Suti masalan 10 litr o'zi. Tayyor bo'lgan. Ikkinchi balada. Uchinchisida Ha. Undan ham ziyod beradi, Xudo nasib etsa. Xudo xohlasa. Aziz obunachilar, 9-nomerli molimiz, Xudo xohlasa, bo'g'oz variantlardan. Nechanchi tug'ish endi bu, Xudo xohlasa? Qonundagi uchinchi bolasini. 3 bolasi. Molni zo'rlari, Xudo xohlasa, shu yonbosh tashlab o'tiraversalar, zo'rlari oxirida chiqadi mollarni. Ha. Yana asta-astadan chiqib boshladilar o'zi. Tufaram, tufaram. Uchinchi bolasini qizil cho'llardan bu ham. Ha. Mana haftaya 9 oy to'ldiradi. Mana qarang, quymusha o'yilib boshladi. Molni bismillah, bunga qarangina. Haftaya 9 oy to'lsa, bu yandan bir 10 kun olami, 15 kun olami, endi o'kiz oladigan bo'lsa, bir ozgina suradi-ku oyini. Ha. Bu anda 15 kun olami, 10 kun olami olgan odamni boqdi, Xudo nasib etsa. Bunga qarang, bu xaltasi hali hech tamom emas mana. Bu yanda arqadan ko'rsatib o'ting. Tufaram. Mana. Hali yana shunchalik Bunga yeyveradi. qarang, bu пустой bo'lib yotdi deb. Chatanasi Hozir ham kamida 8 litr suti bor sig'ini yelini yo'q turibdi bu. Ishi aytganingizdek, ishini 8 litr suti bor deb bog' molni yelini deng. Lekin bu пустой hali bu yana. Ha, endi yuveradi yelinni. Molni ochilgan vaqti 3 bolasi. Nechalik sut bergan bu belki Mol bolalardan? 15 litr bergan. Ha. 15 ni bergan, lekin men 15 ini olmadim. Ha. Men buni olib ko'pman-ku. Menga 15 litr suti bor deb berganlar. Shundan men buni 10ini pisentine berib bilaman. Ham yeyishi ichishini, sog'lomligini 10 litr sutini pisentine beraman. Inan. Tufaram. Molni inan buni yuvarib qo'ydi. Molni masalan bismillah, bunga qarang, yipi ustida. Bunga qarang. Bu vajda Eston vajda depak suzak chiqmaydi-ku. Ha. Shu aytamanku, 70-80 yashar ham kursin qo'yib, doğgandan keyin Xudo xohlasa hazzat sog'adi. Bir xo'jalikni Gullatadi. Gullatadi, ha. Molni 10 litrni pisantli. Doğandan Doğgandan keyin. kelishtirasiz endi buni, Xudo xohlasa. Bahasına keladigan bo'lsak, bahasi 33 million so'm. 33 aytilishi. 33 aytilishi, kelishiladi. Доставка etiladi. Necha so'm qaytasiz bundan endi, Xudo xohlasa? Bundan shu 1 million so'm olib tashlaylik. Mendan Evet. so'rasangiz, hamma moldan 1 Hamma million so'm mollar olib 1 million. Ya sen ben aytganimni aytamiz, buni ham 30 ga qo'yamiz. Qaysini saylasalar shuni olaveradilar. Buni 31 million so'm anan доставка etib beraman. Yo'q, 31 demang, 30 ayting. Ana bitta don yeri, kelishib o'tirmaysiz. Jo'rak bo'ladi, Jabr olmaydi, baribir 31 dan kelishib berjaksiz Lekin- qo'yasalar. Molni zo'ri. Bo'l desa gap 30 million so'm. 30 Доставка m bor, qo'l xayrim bor, доставка m bor. Bitta don puli 30 million so'm. Lekin molni doğgandan keyin avtomatik bahosi o'zgarib ketadi mol. O'zi 35 millionlik bo'ladi bu doğib chiqqandan keyin. Xudo xohlasa, Xudo o'kichada nasib qo'ysa etsa. Baxtilari olgan odam Ana biz- baraka topadi. 10 litrdan ziyod sut beradi, Xudo xohlasa. Kamida 10 litrdan bilan 10 litr bermaydi. Undan ziyod beradi. Men Xudo 15 xohlasa. Litrini olib ko'pmi bu molni? Ha. Men uyimda bu moldan keyin oy kun yaqinlashib o'tiraman. Bunga qarang, 3-bolada bemalol nishab o'ynatsangiz ham, kapakda qo'ysangiz ham 10 ni berib biladi bu mollar. Xudo xohlasa. Xudo nasib etsa, sog' omon doğib chiqsa. 9-nomerli molimiz. 3-doğuş endi ochilishgan vaqti, Xudo xohlasa. 30 million so'm bittadan bahosi. Obunachilar, 10-nomerli molimiz, Xudo xohlasa, российский порода. Sigirni zo'rini olasizlar, Xudo xohlasa. Nechanchi qarin endi bu? Qonundagi 3-bolasini, hurmatli Uchinchi bolasi. bu molni Ina yog'inmiz. Fermadan ko'pman buni. Bom ina Xudo xohlasa haftaga 9 oy bo'ladi, bom 15 kunning ichida doğib chiqadi, Xudo xohlasa. Bu mol bunga qarang, arqadan yelinni ko'rsatib o'ting. Уже yelin yuborgan bu Yo'q, janob. bu hali bu yelin bilan doğmaydi. Bu bunga qarang yelini. Ha. Chatana sig'may ketadi. Bu molni fermada olgan vaqtim 15 litr sut olganmiz deb aytdilar. Birinchi, ikkinchisida. Ha. Endi Xudo xohlasa uchinchisi-ku. Yana ko'paytirishi kerak. Endi ular qo'shib aytdimi, to'g'risini aytdilarmi, uni Xudo biladi. Men sutini olganimdan keyin 15ini ko'rganimdan keyin shundan 10 litr sutini men pisent etib beraman. Molim 10 litr sut bermaydigan bo'lsa, molni o'zimga qaytarib beradilar, xohlagan moli bilan almashlab beraman. Tufaram, tufaram. Shundan Molni 10 uzog'i litr sutini pisentli, ichi qaravalar российский o'kiza qo'yilgan. 15 kina doğadi, Xudo xohlasa. 15 kuni Xudo nasib etsa, yoqti dunyoga chiqadi. Necha so'mdan kelishtirib berasiz endi buni? Bahosina keladigan bo'lsak, bahosi bilan 33 million so'm. Endi 33 million so'm molni eng zo'ri. Yelinlarına qarasangiz ham molni sifatini qarab ayting. Mana qaytali, bunga 30 bo'lmaydi. Tushib berasiz 3 safardan bilan 30 bitadi deysiz, boshqa deysiz, 30 million arzondan berali bu Endi mollarni. Bular shu 15-20 kun bir vaqti borligi uchun bu baho olib o'tiribdi. Doğup chiqadigan bo'lsa bormi? Bu baho ololmaydilar buni. Shuni 28 ga bering bir mol. Yo'q. 28 million bitari. 30 demang buni. 2 million so'm qaytib beraman. 2 million 3 million kamlik etadi bunga Azamat aka. 31 Kelishib million bering. so'm bo'lsa buni ham доставка etib beraman. 28 ga bering buni bitadi 10 bahosini. Yo'q, Ustimda hey. savdolashib chakalashib o'tirmaydilar. Yo'q, siz necha so'm 5 million so'm qaytarib olasiz. Bizlarga to'g'ri chot bermaydi, bizlarga bermaydilar bu baho. Kelishtirib bering, unchalik natavermaylik, qatavermang. Ana 2 Berdim million deng. so'm 31 million so'm. 28 million. Yo'q. Bitari, savdolashib o'tirmaydilar, ustida pulni sanab olaveradilar. Yo'q. Bering molni. Anang 31 million so'm dedimmi? Boring 30 million so'm etib berasizlar. 3 million so'm ana qaytaman. Ha, sen o'rtaliq atamiz buni. 29 million undan kelishib berasiz. 29 million so'm. 29. Bundan kelishib emas, kelishib beraman yaxshi, qo'l xayrisini beraman. 29 million so'm bitadigan puli qo'l xayri доставка m bor. Xudo xolasa ustunda. Tamam. Lekin molni 10 litr doğgandan keyin ham 10 prosentini beraman. 10 Parodan mol 10 litr o'rtoqlar. Sut bermaydigan bo'lsa, molni menga qaytarib berasizlar. Mesni mol emas, zotdor narsa. Sig'irni zo'rini olasizlar xudo xolasa. Endi 3-tug'ish ochilishgan vaqti. Bu xudo xolasa 15 litrdan kam sut bermaydi. Yemini berib qirashqini berasizlar, chunki mesni mol emas, bu zotdor narsa. Olgan odam baraka topadi xudo xolasa. Sig'irni zo'rini olasizlar. Xo'sh, aziz obunachilar, 12-nomerli molimiz semental, чистый o'zi, chatishgan, gibrid variant emas. Yosh o'xshaydi balang. Necha oylik bu? Buni birinchi bolasi bu. Birinchi bolasi. Bu ina semental dedilar, ina австрийский чистый semental, navot rangi цвет, bu yerda doğulib, bu yerda yoqdi dunyoga kelib, bizning iqlimimizga moslashib chiqqan inavach. Чистый ni. Ho'kizdin bo'lib ketgan jonivor. Ava, buni tuyoqlarini qarang. Hammanglar bir diqqatli ahamiyat bering. Molni sifati bilan. Bu molni bir yeri bor. 2 oy bo'ldi bunga. 2 oy bo'ldi bu qo'yilganini. Buni so'rasalar, so'ragan odamga, xohlagan odamga videosini tashlab beraman. Molni bu yoqdan keling endi buni bir nesini ham ko'rsatib o'ting endi. Yoshini. Kelib bilmaydiganchilar uchun. Yoshi Ina. 2 deyishmi? Endi chiqaryapti hali. 2 deyishni endi chiqaryapti. Endi chiqarayotgan vaj. Hali bebek yuzi. Balam. Bu 2 oy bo'lgan. Buqaga o'zimda qo'yilgan. Endi hozir 2 oylik vaj tekshirib bo'lmaydi buni. Bu 4 oy bo'lgan vaqt tekshirsangiz bo'ladi. Lekin Xudoyim kim olsam shu chiqib ketgan bo'lg'ay. Agar shu qaytadan buqaga qaytalaydigan bo'lsalar, xud o'zi deyin. Boshqa yerga olib bormasinlar. O'zi deyin va o'zimda bor, kelib bersalar, ana бесплатный buqaga qo'yib beraman. Quloqini Agar qarang shu buni quloqini. 2 oy ichida mol olganmidi axbang? Yo'q. Ana agar netadigan bo'lsalar, bizimda qaytalaydigan bo'lacak bo'lsa. Lekin shu 2 oy bo'ldi, bu qadar qaytalamadi. Videosini olacak adam videosini ko'rib keyin sodalashsinlar. Balam. Xalasalar. Sig'imli Videosini hali qo'yib bu beraman hech kimga. Yana shunchalik o'sadi o'rtoqlar, kichkina o'jak ekan hali bu. Bo'ylari o'sadi, kelajagi bor narsalardan xudo Hali xohlasa. buni enini qarang endi, enini. Evet, Eni bilan dumba yasab ketgan o'zi mal. Evet, 2 deyishni endi chiqargan hali. Buni necha so'mdan kelishtirib berasiz? Buni bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 37 million so'm. 37 aytilishi. 37 aytilishi kelishamiz. Buni 35 dan kamina berali buni. Buni 35 dan kamina to'g'ri kelmaydi axir. Kelishtirib bering shuni. Zotdan narsa qarab yurganlar. Xudo xohlasa sig'ratsalar duo etib o'tiradilar. Bu vajdan buni sifatini o'zingiz bir diqqatli buni olib bir bunga ko'ra qarang, molni sifatini. Vajni ertang bir Xudo nasib etsa, shu mol bu qadan chiqib doğadan joyi kelganda to'g'ri 50 million so'mlik mol, 50-60 million so'mlik mol bo'ladi bu Xudo xohlasa, nasib etsa. Shundan bir inobat olib, yo bir ya qo'shimcha gibrid dog'i emas, чистый sementalni xuddi o'zi novat rangi. Yaxshi Xudoyim buni kelishtirib bermasa bering, uning deb bo'lamancha boqadilar buni Azamat. Yo'q, endi boqadilar, lekin masalan birdan zengini oxirgi dishina chiqib bo'lmaydi-ku. Ha, Masalan, shuning uchun ham shu boqadigan pastlab bo'lsam- pastlab borali birdan 37 bo'lmasin deb turibman. 35 dan kamina berali buni. Buni hurmatbek bir gapni ayting. Buni qayt-kuyt deb o'tirmaysiz. Bitta dom bahasi 35 million so'm, 2 million 35 so'm desangiz qaytaman. bo'lmaydi, yana kelishib Yo'q, berasiz. banana qayta o'linma. Ustunda kelsalar qaytib Molni berasiz. Molni sifatini qarang, ustunda gesillar qaytaman yaxshi. 35 dan pastini berasiz. 35 bo'lmaydi lekin. Gesillar bo'ldi. Ustunda ko'rib olgani yaxshi-ku. Gelasizlar, Endi gelib görasizlar, bilmaydiganchilar Alloh uchun, xohlasa. Gelib bilmaydiganchilar uchun, masalan, 35 million so'm deb gelib bilmaydiganchilar uchun aytib turibman-da sizga. 35 aytilishi, lekin 35 olmaydi. 1 million qaytaramlar, 2 million qaytaramlar ustunda savdo etadilar molni ko'rib. Gesillar bo'ldi, gap yo'q. Vallahi. Obunachilar, navbatdagi mollarimiz gigant variant. Qachon endi bular, ha? Bular var, Vallahi. Kaçar vəzə bular, firmadan gələn bular. Yükləmək gəlib bizim boyla bir etdim bu vəzələrə. İnan, Tamam. Çisti, krasisti vəzə inan. İkisinin birinci doğuş kaçar onacın vəzə. Ha. Mal aqran, mal etsən, et gidin vəzdən. Уже 200 bo'lib ketganmi? 300 bo'lib ketgan. Çisti eston vəzə, krasisti vəzə bular. Elə o'rtoqlar. Bunu bir nəsən aytıb öteyim. Bunanın içində öküz koşqağırlar. Aha. Lekin yanki fermer bizəm bilməydi ekan. Aniq Ha. toshni netgan emas. Bularni içine Allah güman. Aha. Ketgan bo'lsa boqdi, chiqma bo'lsa ikkisalar buqa qo'yib beraman. Ha. Bularni men bo'g'oz deb aytib o'laman. Nima uchun? Fermer ham içine öküzni qo'shgan-da. Ha, öküzlar arasında yurgan. 2 oya barma почти bir 50 gün bo'ldi öküz qo'shib qo'yganim var dedi. Ha. Lekin bundan 33 tane eşit kut, işi vəzində 33 tane bir joyga qamab, 2 öküz qo'shib qo'ydi ekan. Ha. Lekin içine aytdim-ku, içi Allah güman. Chiqmagan, chiqqan bo'lsa boqdi, chiqmagan bo'lsa buqaga kelsalar, ekkesalar zo'rini sementallarga yuborib beraman. Xolasa angus desa angusa, semental desa sementala. Xolasa o'zidan desa o'zina yuborib beraman. Necha so'mdan kelishtirib berasiz? Bahosina keladi bo'lsa, Dish buzganmi ekan o'zi bular? Disha endi 2 disha chiqar, endi 2 dish, ava, 2 dish bo'lgan. Falan. Tak, shunda buni nechik baho aytamiz endi? Necha so'mdan kelishtirib Bularni berasiz? Hurmatbek, bularni ichi xudo biladi, tavakkal vaz bular. Aha. Bahosina keladi bo'lsa, ikkisidan lekin qochar vaz. Bahosina Aha. keladi bo'lsa, ikkisini bir joyda oladigan odam, bularni hozir ikkidan ikkidan chiqamiz. Izina yana joylari bor bularni. Aha. Bularni ikkisini 56 million so'm baho aytaman. Ya Aha. bunlardan ikisi metal bordi-ku. Ava. Ana u metaldan buğazda bor, buqa öküz yig'gan devedi, lekin menda buqa keldi. Buni videoları bor, buqa qo'yilgan. Ha, o'zingiz qo'ydingiz. O'zim qo'ydim. Lekin bularni ma buqa ma kelib buqa kelmadi. Balkim Ha. chiqib ketgandi. Balkim indi kelar. Xudo xohlasa. Bahosina kelsak, bahosi 56 million so'm ikkisi bir joyda. 28 million. Necha hisoblasalar? 30 million so'm, 26 million so'm. Kelish necha so'm qaytasiz bulardan? Gelish bularni ikkisini bir joyda olib, bir sigir etib o'zim ko'paytiraman deydiganchilarga, ikkisini bir joyda olaman deydiganchilarga 2 milliondan 4 million so'm pul qaytaman. Aha. Xohlasalar Buxorodan dastlab ketib beraman. 4 million so'm pul qaytaman. 52 bo'ladi. 52 million so'mga ikkisini bir joyda 52 million dastlab ketib berib bilaman. Xorazmni qaysi toshchasi bo'ladi bo'lsa. Ha. Uni bunday aytaylik, shu 2 milliondan olib tashlang, har qaysidan qaytsangiz 1 million, 1 million qaytasiz yana. 50 million aytamiz. O'zi sizni Ana qo'l xayri bo'ladi xudo xohlasa. Sizni ya qaytmadi degan gapingizni aytmasin deb ikkisidan 4 million so'm pul qaytib ayttirdim. 50 million ham kam pul emas Azamat aka. 50 million ustida kelishib berasiz savdolashib. Yaxshi, da molni go'dasini qarab ham savdo etaversizlar. Mabodo bo'g'oz bo'lmon taqdirimdan o'zi semizniki tervash, vesini qarang. Ha. Bo'g'oz bo'lsa boqda olgan odamman. Lekin Bor, ikkisidan birinchi doğuş yosh vazda. Qaytgan shu ikkisini ham ana 4 keyin million ustida so'm kelishib qaytdim, berasiz hozirmi? 2 million, 2 million. Bularda turganim yo'q. Molni ko'radilar, keladilar, ustida savdosini aytaveradilar. Xohlasalar ustida kelib savdo etib olsalar, lekin molni gavdalarini qarang, yag'inlarini qarasangiz, endi bu salina qaranda bu nerak, lekin Yoshroq. uni yag'inisi. Buni ham qarang, bu salina suyaki unga qaranda nozikroq. Bering shunda 30 million, ana ikkisini bir joyda oladigan odam bo'lsa, ustidan necha so'm savdo 50 million so'm bitta don puli dostavka etib Ha, beraman. 50 million adashib ketdik. Bitta don puli. Bo'ldi. 56 Molni million kelib so'm ko'rib anan olaverasizlar, 50 million so'm xudo xohlasa. Dostavka etib berib bilaman ikkisini bir joyda. Lekin dahshat narsalar o'rtoqlar. Molni zo'ridan olasizlar, xudo xohlasa. Ikkisi ham чистый, Qizilcho'l sof o'zlari kelgan dedim uni. Bu yerda kelib doğulgan emas ekan budan. O'zlari To'g'ri. bu yandan o'jak vaqti 33 tane molni olib kelib o'zidan ko'paytiramiz deb olgan ekkanlar. Endi hozir. Yem isafına, yemine yetiştirip bilməyəni üçün bana satdılar bu mallarını. Demak, 12, 13 nomerli mollarimiz. Shunda kattasi 12, kichkinasi 13. Ha. Xudo xohlasa. Xalasalar Ikkalasi indi ko'rib olaverasizlar. buna aytib öteyim. Aha. Отдельно отдельно aladonçular üçün. Отдельно ikisini bir joyda algan adam, ikisi bir joyda yürüb kela bo'lganda algan adam bir egizak bir keyfiyati yeyip bakmaka yaxshi vajda. Ha. Yani bir-birinden ayrılası gelmedi. Bunu bakasını mesela böyle baladonçular çıkadan bolsa, bu mal bu 23 milyon so'm. Aha. Bu imbimiz 27 milyon so'm. 27 milyon. Obunachilar, 14 nomerli molimiz, xudo xohlasa, bo'g'oz variantlardan черный пёстрый порода. Zot narsa izlab yurganlar uchun, xudo xohlasa. Tuvaram yog'indan ona qaranglar. Nechanda bo'lgan bu? Hurmatbek, bu doğan emas bu. Hozir Birinchi bor. bundan oldingi ikki mal chiqdi-ku. Aha. Shular bilan bir qo'shilishib Rossiya Federatsiyasidan o'tib qolgan bular. O'jak vaqti. Ha. Shondan kelgan emas bular. Bularni oy egasini ishlatganda, bularni kelib yosh vaqtida ham o'kiz qo'shsang, shu vaqtda doğadan vaqt bo'ladi. Bularni suyak buzriyib, bular gavdasi ko'p katta bo'ladi-ku. Ha. Shuning uchun suyak buzriyib, bo'ylarini kattaytirib qo'yib, endi toza qo'shgandan bunga o'kizni. Ha. Ana bularni ichine o'kiz qo'shgan, endi ketgan bo'lsa vaqti, chiqmagan bo'lsa qo'yib beradilar. Ha. Bulara tavakkal bu. Lekin o'kizni toza qo'shgan. Bularni gavdasi nechun shu vaqtdan bular doğadan vaqti bo'ldi-ku. Nechun qo'shmadingiz desa, uka bu boyja dedi, kitobini o'qib ko'rsang dedi, bular dedi, to'g'ri dedi. Tuyadin bo'lib ketadi. Keyin ana o'kiz qo'shsang, zotni ham yaxshi beradi dedi, sutni ham yaxshi beradi dedi. Unga quvvat etib bilmaydi debdi. Ya. Shuni hisobini o'kizni endi toza qo'shganlar bular. Agar Chiqqan ishi bo'lsa vaqti. Ha? Chiqqan bo'lsa vaqti. Chiqqan bo'lsa vaqti, lekin chiqmagan bo'lsa, Aha. bunga bo'ladi o'kiz topishlari qiyin bo'ladi bo'lsa, meni yonimga kelsinlar. Aha. Xorazmni qaysi toshkasidan bo'lsam 100 ming so'm bilan kelib beradilar. Lekin buni sun'iy qochiradigan odam ham kamida 500 ming so'm bilan qochiradi. Men yana kelsinlar, бесплатный qo'yib beraman. Lekin birinchi navbatda chiqib ketgan bo'g'ay. Xudo xohlasa. Lekin ichi tavakkal dedi. Oyini ham aytib bilmadi. O'kizni qo'shgani aniq. Bo'g'oz deb ham bilmadi, bo'g'oz emas deb ham bilmadi. Buni necha so'mdan kelishtirib berasiz shunda? Buni bahosini keladigan bo'lsak, bahosi buni 32 million so'm. 32 million aytilishi. 32 million so'm. Buni har tomonlama o'ylab qarasangiz ham molni eng zo'r bo'ladigan vaji vishi shu mollar shu bo'g'oz bo'lib doğib chiqadigan bo'lsa, birinchi bolasida 20 litrdan pastdan kam sut beradigan mol bo'lmaydi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Lekin molni eng zo'r vishi sort vaji. 32 dan necha so'm qaytib berasiz shunda, Azamat ha? Hurmatbek, bu vajni 32 million so'mdan hamma molda 1 million so'm qaytsam, ey bu gapni aytmang desan. Aha. Tep tekiz 32 milyon so'm dedimi, 30 milyon so'm bo'lsa berib bilaman molni. Lekin nisha hisob kitob aytadigan bo'lsalar, oddiy misol. Molni go'sht hisoblanimdan, eğer ichi bo'g'oz bo'lmaganda go'sht hisoblanimdan 300 kilo go'shti bor molni. Endi zot narsani go'sht hisoblab Yo'q, shuning uchun bo'lmaydi. men buni go'sht aytmayacak edim, balkim bo'g'oz bo'lib chiqib ketgan. Ha. Lekin 300 kilo go'shti bor molni. Go'shtini hisoblaningizda. 30 demang, undan ham qaytib bering, 28 etib bering, 2 million qaytasiz. 2 2 million so'm qaytdim-ku. Yana qayting, 30 million qimmatroq ha, Azamat ha, 2 million so'm kelishali. qaytdingiz uchun 2 million Ustida so'm. qaytib bering buni. Bering. Доставка m bor o'zi. Lekin qarang, 1 million qaytasiz, qaytasiz, qolgan savdosini ustida aytaveradilar, molni kelib 29 ko'rib. million so'm. 29. Molni kelib sifatini ko'rib, bundan keyin ustida savdolashaveradilar, xudo xohlasa. Bo'ldi, gap yo'q. 29 bo'lsa 29. 29 million, lekin sig'irni dahshat, o'rtoqlar. Xudo xohlasa ishi vajini mol atadigan bo'lsalar, hozir 29 million so'm. Hozirgi vaqtimda 300 kilo keladi. Endi bunga qarang. Buni yuvoshligini qarang. Bo'sh vaj bo'ladi, ha? Bo'sh Ha. holda. Bu mol ikki dunyoda ham sotmaydi dedi buni egasi. Bu mollarni endi bizlarga kelib shu vaqtdan o'jak vaqti vonni oldi sirg'anlar. Ha. Mol sig'ir etamiz degan maqsadda. Yemini yetishtirib bilmagandan keyin endi bir hozir yem chiqqan vaqtda yem bosamiz deb sotdi bularni. Shu vajlar o'kiz qo'yib, doğadan sabr etib kutib olib bir doğdirib chiqarsangiz bormi? 50 milliondan pastdan mol bo'lmaydi bular. Kam 50 million so'mlik mol oladi bu. Men aytmoqim shart emas, xalqimiz ham yaxshi biladi uni. Hozir o'ylab ko'ring. Shu hozirgi o'jak vaqtida 300 kilo keladi. Ha. Shunda demak 29 million so'm, kelib ko'rib, ustida savdolashib olaverasizlar, xudo xohlasa. Xo'sh, aziz obunachilar, 16 nomerli molimiz, xudo xohlasa, ona bola variantlardan. Azamat aka, ikkinchi doğdumi bu? Yox, bu mallar Hürmetbek, bu ilə öküzçə taza doğdu bu. Doğulanına həftə oldu bunu. Bir həftə oldu. Bu öcəkliyi bunu enesini firmada bölüb alıb satdılar da öcəkliğini bana satdılar bunu. Bu vəziyyəni tutduq bularını. Bu vəziyyəni şuna aytırıb mən. Xalasalar, məsələn bir adama sütü şunca neçə mən öcək bakaman dedi onlar üçün qoşub aladan olsalar bu simental avı istonlu balasımın acayip vəziyyət olar. Malın 15 litr sütü var. İkinci doğuş. Alın öcəkləri bana. İmbu üzünü ki, ona alava. İmbu üzünü öküzçəsi ilə. Bu bilan bo'ladon boxasa, aynan. Bu üzünü öcəki bilan aladon bolsalar, 40 milyon so'm baxa aytaman. Ana bala. Ava, 40 milyon so'm. İmbu istondan qo'shib aladon bolsalar, bu yer istondan. Buna qo'shib aladon bolsalar, buni 50 milyon so'm aytaman ikki o'jak bilan. Bunga qarang siz. Nima uchun istonda boy turganimiz sababi, buni arkadan bu yelinni ko'rdingizmi? Arkadaki yelindan qarang buni ina. Ina yelin. İstonda şunun üçün bunga istonda baytadılar. Xudo xolasa shunday vaj olib yetishadi. Sigir etsangiz vobshe dahshat olib yetishadi. Mal 15 litr suti bor. Malni yuvoshliqini, sutini bismillah mana inan. Buni basharib bilmaysan mazan og'alardan. Inan buni. Sutini kelishi. Inan, bunga qarang. Yelindan bo'shliq bunga qarang. Inan, bunga qarang. Yine süt kelishi o'rtoqlar. Bunga qarang. Sangitib tashiydi bu sutni. 4 yildan ham ishlaydi buni, Hurmatbek, inan. Buni xaltalarına qarang inan. To'rtisining sut kelishine gap yo'q inan. Balalarına inan. Bunu mesela indi ben bu öcəkni açıqışımın səbəbi köp adam 15 litr sütü var, bana sütü gerek miydi? Öcək qoşub kəlatəməndən mallarını bu öcəklərini kəlatıb alaman dedi onun üçün nələr üçün açıq turubam. Bularning kalatisi o'zlari 30 milliondan ziyodina ketadi bular bir yashar. Bu xudo xolasa şu öcəkni kəlatadan olsalar bu Messi vəc emas axı. Messi vəc bo'lmagani uchun bu buni bu mala yana bir o'jak qo'shadigan bo'lsalar, yana bir o'jak, 3 o'jakni bemalol kelatib biladi. Bemalol. Xudo xolasa. Bir og'ayimizga shunday mol berdik. Endi qisqartib aytib o'taylik, xalqni bir vaqtini olmay. Shunday sigir berdik, sutli 15-17 litr suti bor edi. 5 tane o'jak kelatib oldi. Sütünü sağıb içmədi. 5 o'jak kelatib oldidan doğru boşağa qo'shib berdi mollarni. O deyəndə köp adam mana süt şərt emas donçular üçün inan işi vəcədən sütünü işi o'jaklarga berib kelatsa oladi. Buni 50 deb o'tirmaylik, 40 milyon bo'lsa, uchisini buzmay bering. Uchisini, ikkisini ena balani 40 milyon so'm baho aytdim. Bu bilan 50 milyon so'm. Yo'q. O'jakdan qo'shib bering shu 40 million ichida. Uchisini bir joyda oladigan bo'lsalar 48 milyon so'm bo'lsa berib bilaman. Yo 48 aytmang, kelishib 48 bering, milyon 40 so'm bo'lsa bering. berib bilaman. Yo'q. Asa 45 milyon aytamiz, ana o'rtaliq bo'ladi, 40 emas, 48 emas, 45 milyon kelsalar, 45 3 milyon oladi onlara. 3 bolang, bana qarang, har qaysini 1 millionni 3 million qaytaman, 47 milyon so'm beraman. 3 inan 2 o'jaki bilan molni 15 litr suti bor. Yana bir olgan odam bormi? Yana bir o'jak qo'shsa bormi? Vaqti keladi, 3 o'jakni bemalol boqib do'ydirib biladi. Unga qarang. Ya em turishlarni чистый, cho'ni pyosi vives. Jonivorlar haz etadi. Ana keyin xudo xolasa yem bermaydilar o'jaklarga. Gapning qisqasi, yem bermaydilardan o'jak kalatadilar. Masalan, bular sutni enesini boqsinlar, 3 o'jak boqsin. Bundan ortiqcha nedan netasiz uni? Buni agar addinni yana bola ikkisini olamiz desalar necha bo'ladi? Ena bola ikkisini oladigan bo'lsalar, ena bola ikkisini oladigan bo'lsalar 38 milyon so'm. 38 milyon. Hava. Bu ham kelishiladi. Bundan kelishamiz. Mana uchisini oladi onlar Uchisini arzon oladigan aytib bering. bo'lsalar 47 milyon so'm. 47 qimmat Azamat aka, kelishtirib bering buni. 3 milyon so'm qaytdi mana. 45 dan qaytib bering buni gelirlere. Yo'q. Bizlarda pulni sot bermaydi ha. Qanday bo'lganda 47 dan kelishib berasizmi shunda? 47 dan kelishamiz. Qaytmadim emas, boring ana 3 molmi? 47 milyon Xorazm, Qoraqalpoq, Buxoro 46 milyon so'm dostavka etib beraman ana bitta don puli. Bo'ldi. Arg'a 38 dan kelishasan buni. Buni 38 dan kelishamiz. Bo'ldi, tamam. Ana bola bir o'kitcha bir narsa bilan olaman desangiz. Inan qarayversan o'sha yerda. Ana bola ikkisi. Ha yo'q, qo'shilgan ekan u Estonni bolasi qo'shilgan. Endi bu toza doğan axı bu. A u bizi mazan alıp bo'lgan u. Bir oy bo'lgan. Endi bu toza o'ziniki toza doğulgan. Böyle. Ana. Azamat aka, endi bu o'jak sotiladi o'n oxiri, ang o'kitcha. Bu mollarimizni enesini bo'lib oldilar. O'zi 5 oylik o'jak bu. Sutami berib, yema qaragan. Bölüp Ha. sattık. Eğer buna halka bu kolay boladan olsa telefon etseler ana telefonda gelişip dostavka Üstünde. etip bilamiz. Üstünde gelip ava. 5 oylik aday. 5 aylık olacak. Emi bir emvaç. Ha. Sutdan do'yib emgan lekin bu. Doyib emgan o'zimizning Messi'ning eng zo'ri bo'ladigan o'vash xudo xohlasa. Qop-qora o'kitchayman. Ana sen bo'lib satdık buni. Bola qo'shib olishlaringiz ham mumkin ustunda. Savdosini aytib olaverasizlar. Lekin Xudo xohlasa. süt bo'ladigan bo'lsa süt ham emadi. Bir o'jak olgan dostavka etib berasizmi? Bize elbette bir mal alamı, bir öcek alamı. Farkı Ha. yok bize be. Dostavkamiz Xorazm bo'ylab bесплатный. Xudo xohlasa. Mollarni zo'rini olaman desangiz bemalol. Lekin bu tashrif vəcimizi buyuraverasiz. telefon etsinler. Telefon etsinler üstünde gelişemiz. Telefonda. Halasalar üstüne gelsinler üstünde gepleşemiz. Bo'ldi, Lekin tamam. enesini bir adam sağıp içip hem içi bu kadar kaçkandan keyin Ha, bo'g'az olib ketdi. Pulu yetmedi. Ha. Gapni kısası pulu yetmedi. Şunu hesabına öcekin taşadan enesini alıp gitti. Lekin bunam süte koşup öcek sığıra koşadan olsalar sığırına vermedi. Ha, hozir ham. Demak, aziz obunachilar, videorolikni yakunlaymiz. Mollar hammasi 100% pisandli, kelib, ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Bo'g'oz variantlar ham hammasi 100% pisandli. Adresimiz Yangiariqda, Yangiariq sentra qaraydi. Yanarık sentrine karaydı. Yanarık'ın kuruğunun yanına gelip bize telefon etseler 2 minutlik yo'l. 2 mutluk yol. Kuruğunun yanından Yanarık'ta 2 mutluk. bir dana- Yanarık'ta bir dana kuruğu var. Ha, Bu kuruğunun yanına gelip telefon etseler şuradan 2 mutluk yol. bo'ldi, tamam. Telefon nomerimiz 2 24 saat işlep turadi bizada. Xudo xohlasa. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.